Qara, qaynona kelinidan qo'rqsa. Yoqa bering. Jon ponimga ham tegib ketdingiz. Qachon qarama, yil 12 oy kasalsiz. Nimaga hadeb kasal bo'laverasiz? Mana shunda jonimga tegdingiz, bilasizmi shuni? Qara, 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 qaynonasi shunaqa desa. Qaynonasini buyragi kasalmi, nima bo'lgan? Endi qonsiyi bo'lgur, qon yegan. Sen, bo'ling tezroq, bo'l. Voy, voy, qon tushyaptimi deyman, tushaveradi. Qon siyib o'lasiz endi siz. Sen bo'ling tez tez. Voy, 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 voy. Keyin bu siydingni o'zingiz yaxshi bo'lasiz-da, deganini qara. Ishi tushganda yaxshi gapirib, "Oyijon, ana ertani просто man sizlarni oilanglarni o'ylayapman, o'zimizni oilamizni o'ylayapman. Oyijon, ertaga o'lib ketganingizdan keyin biza mana bu uyni nomimizga o'tkaza olmay qiynalib qolamiz. O'shaning uchun ana mana bu qog'ozga chiroyli qilib qo'l qo'yib bera olasizmi? Qara, qog'oz topganimni qara." Man kelin poshsha. Yo, mana bu qo'ying, qo'y, qara, qaynonasiga 0,7 ichirib qo'yib, вообще mast qilib qo'yib, qotib qolgan qaynona, o'zi kasal. Qayerga qo'yaman? Mana shu yerga qo'yasiz deb qo'lini mana bu yerga deb shiq shiq etib qo'ydirib yuborganini qara. Ovqatlanib o'tirganda deb qo'lidagi piylasi paq etib tushib ketadi. Voy! Надоело уже asab qilib. Yo'q, bitta piylani qo'lingiz deb qaltirab nima qilyapsiz? Yo, nima qilyapsiz? Bitta piylani man usholmay qo'lingiz qaltir deb oyog'ingiz qaltiroq bosib nima qilyapsiz? Deb. Endi sizni ketingizdan yig'ishtirib yurishim kerakmi? Yo, mani qiladigan ishim yo'qmi boshqa? Yo, qiladigan ishingiz yo'q sizni, kelin. Siz mani ko'tim poylab, ko'tim tozalab yuring desangiz, mayli, mana shuni qilib, mana buni yebsiz. Ha, deb o'tirganda, kelin, ana choy berasizmi san? Ha deb muncha choy ichasiz. Choy, choy, choy. Bir kunda necha mahal choy ichasiz, oyijon? Choy ichasiz, siyasiz. Choy ichasiz, siyasiz. Siyasiz, choy ichasiz. O'rnini o'rin to'ldiryapsizmi? Choy ichasiz, bu yoqdan tushaveradi. Choy ichasiz, bu yoqdan tushaveradi. Bo'ldi-da endi. Yo'qsa kelin ovqat yeb chichar. Ovqat yeydi, chichadi. Nima qilib? Nima qilyapsiz? Qara, mana nevarangiz bu yoqda mani заебал qilib o'tiribdi. Bu yoqda siz yeb chichib yotibsiz. Men bunaqa yasholmayman man. Qara, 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 ketib qolganmi? Ha, ketib o'lar, ketib. Lekin mana shu joyda yomon gapirsam, qara, shu joyda va kelinni yoniga olganim. Lekin mana shu joyda yomon gapirsam, kelin qaraydi mana shu shum kampir jalabga. Qizi kelib qaraydi mana. Qizi hayotda kelib qaramaydi. "Иди нахуй" deydi. Keliningiz bor, qarasin deydi. Как будто bir keliniga bir o'tkazib, bir 1-2 kilo tilla berib qo'ygandek bir kelin qilib olayotganda. Baribir shu kelin qaraydimi, kelin qaraydi. Qadriga yetsin o'shani kelinni. Shum kampir.